qariyalar lablarimga uchovlar toshib ketdi-da. Kasal bo'lganimda. Sizlar meni qidirib yuribsizlar. Qani siz sog'indik deb. Men esa kasalman. Kasal edim. Hozir yaxshi bo'lib qoldim. Alhamdulillah. Issiqqina mana bu sho'rbasini ichsam, yana ham yaxshi bo'lib qolaman ki. Bismillah. Mamnaqa piyozli. Mamnaqa piyozi bor. Sho'rvasi bor. Rosa yoqimli. Sushi oldim. Qanaqa yaxshi ko'raman sushini bilasizlar. Ayniqsa Shvetsiyada sushilar juda ham nima deydi, toza, ishonchli, yoqimli mazasi. Endi yeb olaman, keyin o'qishga kiraman. Darsim bor. Sizlar nimalar qildinglar? Nimalar bilan band bo'ldinglar? Kimlarni kuzatdinglar mana o'rnimga? Bu gullar o'zi chiqadi. Hech kim ekmaydi buni, qaranglar, o'qishim yonida. Salchalar. Bizda mana shunaqa sakuralar ochilgan. Alhamdulillah, darslarimni tugatib oldim. Bugun siyosatchilar bilan uchrashdik. Siyosatchilar keldi va Shvetsiyada turli partiyalar bor va bu partiyalar bilan bemalol uchrashib, gaplashib, savollaringiz bo'lsa berib, Shvetsiyani mana shu davlatni yaxshilash uchun nima xizmat qilishadi ular? Nima maqsadlari bor? Qanaqa bir Shvetsiya xalqiga xizmat qilishi uchun nimalarni tashkillashtirmoqchi, qanaqa sharoitlar yaratmoqchi, hammasini o'zlari gapirib berib, va'dalar berib, shunaqa nima qilishadi, hattoki o'qishlargacha kelib, hamma savollarimizga javob berishadi. Bugun men juda ko'p savollar berdim. Aynan faqat shvetlarni qo'llab-quvvatlaydigan partiyaga, Sotsial demokratiya partiyasiga. Ayni dam Shvetsiya oldingi Shvetsiya emas, hozir juda ko'p yangi qonunlar chiqqan. Bu qonunlarni bizga, masalan, shved fuqarolariga foydali jihatlar ko'p, lekin endi Shvetsiyaga kirib kelayotgan boshqa davlatdan kirib kelganlar yoki hujjati yo'qlarga ozgina qiyinroq bo'lishi mumkin bu qonunlar. Masalan, ish vizasi to'g'risida ham, ishlash uchun ham, o'qish uchun ham, bu yerda yashash uchun ham ozroq qiyinroq bo'lishi mumkin. Bilasizlar, men juda ham siyosatni yaxshi ko'raman va yuridik sohada yoshligimdan o'qishni xohlaganman. O'zi vrach bo'lishni istaganman avval, keyin esa harbiy bo'lishni xohlaganman. Bu haqda sizlarga gapirib berganman. Keyinchalik yana san'at, madaniyat yo'nalishlarida o'zimni boshqa qiralarim borligini his qilib, san'at yo'nalishida davom ettirmoqchi bo'lganman, lekin hech biriga ota-onam ham, birinchi turmush o'rtog'im ham rozi bo'lmagan. Ya'ni umuman o'zimni erkimga qarshi borib, o'qituvchi bo'lishga majbur bo'lganman. O'qituvchilikka Toshkent davlat nizomiy nomidagi universitetni bitirganman. Lekin o'qituvchilik qilsam-da, yillar davomida 10 yil o'smirlar bilan ishlasam-da, oddiy maktabda emas, kollejda ishlaganman va bu meni qalb kasbim bo'lmagan. Qalban yaxshi ko'rmaganman bu kasb. Meni qalbim har doim ana shu uchta kasbda bo'lgan. Ya'ni shifokor, qandaydir tabib, qandaydir odamlarni davolovchi, qalbiga, tanasiga malham bo'luvchi yoki harbiy, qandaydir odamlarni himoya qiladigan, bolalarni himoya qiladigan, ayollarni himoya qiladigan qandaydir bir himoyachi sifatida o'zimni ko'rish istaganman va
o'sha qalb kasbim qandaydir madaniyat sohasida, san'at sohasida qandaydir bir raqslarim, joziba, so'zlashish, qo'shiq, mana shunday go'zallik yo'nalishlarida, masalan, san'at, tasvir, rasmlar, suratlar chizish, go'zallik, tabiat. Mana shu mani qalbim istaklari bo'lgan, mana shu uchtasi va hozirda ham buni men rivojlantirishda davom etyapman. Masalan, mana shifokor bo'laman deganman, erishmadim, lekin kosmetolog bo'ldim. Bunga o'qidim, ishladim, o'zimni shaxsiy salonlarimni ochdim va birinchi qadamimni qo'ydim. Ikkinchisi esa o'sha men himoyachi ruhida o'zimni ko'rganman va hozir mana bunga o'qiyapman. Alhamdulillah, Allohim yetkizdi bunga. Va uchinchisi madaniyat, san'at yo'nalishi. Mana hozirda media sohasida, ya'ni meni ko'ryapsizlar, 6 yildan beri mediadaman, Instagramda, YouTube'da kuzatuvchilarim mana qanday qobiliyatlarim borligini ko'rishyapti. Go'zalliklarni ulashyapman va imkon qadar odamlarga yordam berishga, dardiga malham bo'lishga harakat qilyapman. Telegramda bepul darslarim bor, ya'ni insonlarga yordam beradigan yangi darslarim chiqdi. So'zlashish, gaplashish, muomala madaniyati haqida juda ham zo'r darslar. Telegram kanalimni izohlarda qoldiraman, albatta kirib eshitinglar darslarimni. 4-chi qalb kasbimni esa video davomida albatta uni ham aytib beraman. Men hozir keldim. Mariyamxon tish doktoriga olib kelgan edim. Shvetsiyadagi bolalar tish doktorlari. Shunaqa. Mariyamxon yiqilib ketib, tishini urib olgan edi. Tishi salgina qorayib qoldi. Juda ham chiroyli tishlari bor edi. Oppoq va ko'z tegdi menimcha asalim, shuning uchun olib kelib ko'rsatgan edim. Maktabga kelib olib ketgani. Topalonchini. Mama, mama, can you share something from Temu? Menga qara, hamma aytibdiki, seni o'zbekchani bilmaydi, deyapti. Can you share something? Titta pomay, titta, titta. O'zbekchani bilasanmi? Ne? Bilmaysanmi? Ha. Bilasan-ku o'zbekchani? Ne? Bilaman, de. Men o'zbekchani bilaman, de. Ayt. Ayt. Bildingmi prota o'zbekcha? Yo'q. Bu o'zbekcha gapirish xolamaydi. Hech qachon xolamagan, yoshligidan xolamagan xolamaydi. Nimaga gapirmaysan desam, chunki men Shvetsiyani bolasiman deydi. O'lganini kunidan boradi O'zbekistonga, bilasizlar? O borganimda ko'rgansizlar, yig'lab shib ketgan. Ketaman deb. 2 kun ham tura olmay yig'lab mana faqat Shvetsiyada o'zini baxtli his qiladi. Amir. Chao, bala. O'zbekistonga ketasanmi? Borasanmi O'zbekistonga? Menga qara. Ey, bola. Mana biz pitsaxonaga keldik. Amir pitsaxonada ishlash xoladi. O'zini pitsasini ishlab chiqarmoqchi ekan. Pitsaxona ochmoqchi ekan. Titta. Pitsachi Amiri dadasini o'rtog'i, shuning uchun indamayapti. Hamma pitsachilar ham xo'p deb qo'yib bermaydi. Tria gorka. Un liter lok. Che do can sia til me no can sto po. O tria farfarone. No. Tria. Ja. Ne dere ker de mi ker. Tabri, te bra. Tack så mycket. Agar dunyoda qullarni musobaqasi bo'lganda, eng zo'r qul bu onalar bo'lsa kerak-a? Ayolingizni
o'zining ahlini oldida, bola-chaqani oldida maqtang. Vaqtini maqtang, yurish-turishini maqtang. Masalan, qaynonangizga maqtang. Mashalloh, ajoyib qiz tuqqansiz-da. Juda ajoyibda mana shu qizingiz deb turib, ya'ni maqtang buni. Ya'ni bu narsa ayol kishini yanada ham, ya'ni mehrini oshiradi sizga. Gah desa qo'lingizga qo'yadigan bo'ladi. Salat qilgandim, qiziqyaptilar. Yeb ko'rmoqchi. Yoqdimi sizga? Yoqdimi salatim? Bugun Sabina ovqat qildi mana. Ovqatining nomi tovuqli kabob va guruch. Juda ham mazali bo'pti. Mahina, nimadir pishiryapti asalim. Nomi nima bu narsani? Dumbo sinkar, ko'rasiz. Ingliz tilida nima deyiladi? Oy, oy, oy. Chipti orqanga. Ay, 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 ay. Kemanga, kemanga. Oy, kemanga. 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 Jimitir gapdi, kemanga ke. Kemanga ke, kemanga ke. Nega bormayapti? Ke, nima kemanga kelmayapti? Kechidan beri. Voy, seni men olib kelganman bu uyga, men. Ke. Kemanga, o'tir. Ke, seni kemanga. Hoy. Ay, sochingga chiqsa rasa qashing keladi, ertalab menga. Ey, sochimga bu bas qilmasin. Bugun tusha qilganman. Ket. Maşallah, bu güzellik karılar. İşte yan güzel. Ben okusumda geldim. Şimdi okusumda kırk et yaman. Ama gel, hali kontrak kalamam. Çıkanımda yine kuşamız. Aytmoqchi, bu meni navbatdagi stilim. Endi men stilimga ham ko'proq ahamiyat beryapman oxirgi paytlar. Bugun meni turli stillarimni ko'rishingiz mumkin. Oldinlari stil degan bir sahifam bor edi Instagramda. Kiyinishlar, moda haqida, kiyimlar haqida juda ko'p postlar, storieslar yozardim. Keyin o'ranganimdan keyin bu narsalar kerak emas deb o'ylab qilmay qo'ydim. Lekin endi ayna o'ranganlar uchun bu narsani davom ettirmoqchiman. Chunki bu meni hali sizlarga aytib o'tgan 4-chi qalb kasbim hisoblanadi. Ya'ni men 1 yilcha 6-chi, 7-chi sinfligimda tikuvchilikka shogird bo'lib borganman va o'rganganman. Va yaxshi ko'rardim qo'rchoqlarga kiyimlar tikish, keyinchalik qo'shnilarga, qarindoshlarga kiyimlar tikib berib, pul ishlashni boshlaganman. Va уже 7-chi sinfda 7-chi sinfdan pulim bo'lgan, o'zimni pul ishlashni boshlagan. Birinchi topgan pulim bu tikuvchilikka ortidan bo'lgan. Parda tikishlarni o'rganganman. Juda ko'p xonadonlarga parda ham hatto tikib berganman. Xullas, meni qalb kasbim bu stil. Kiyinish, chiroyli ko'ylaklar tikish, moda, uslublar, ranglar, bularni men juda ham sevaman. Albatta, sal pastroqga tushsanglar video vloglarim bor. Kiyinish, stil, modaga bag'ishlangan.
va o'sha videoda juda ko'p ma'lumotlar bilib olishingiz mumkin. Aytmoqchi, yana meni eng prosmotr ko'p bo'lgan videolarimdan bular yuz parvarishiga bag'ishlangan videolarim. Meni ko'plab kuzatuvchilarim parvarish videolarini yaxshi ko'rar ekan. Endi ko'proq parvarishlarga bag'ishlangan videolar bo'ladi, chunki bu meni qalb kasbim, o'zim yaxshi ko'raman va bu kasbda mutaxassisman. Yozinglar. Keyingi video vlogda qanday parvarish video olishimni xohlaysizlar? Quruq yuzlagami, yog'li yuzlagami? Oqartiruvchi niqoblar bo'lsinmi yoki ajinlaganmi? Yozinglar. Bugun tushlikdan keyingi darsimiz qoldirildi. Shuning uchun hozir men ozgina do'kon aylanmoqchiman. Ko'raman, oladigan narsalarim bor. Balki sizlarga bilinarman ozroq. Xohlaysizlarmi ilinishimni ko'rsatishimni? Qiziq bo'lsa ko'rsataman. Shvetsiyadagi do'konlarni ko'rsatmay qo'yganimga ham ancha bo'ldi, chunki men internetdan narsalar zakaz qilyapman oxirgi paytlar, chunki internetda do'kondan ko'ra 2 barobar arzonga olish mumkin. Oxirgi paytlar ko'plab blogerlar ham bu usuldan foydalanadi, internetdan arzonga sotib olib, o'zini obunachilariga qimmatga sotadi. Sodda obunachilar esa ahamiyat bermaydi, qayerdan kelyapti bu, narxi nech pul, qidirib ko'rmaydi, internetga yozib ko'rmaydi va 2 barobar kerak bo'lsa 3-4 barobar qimmatiga ham sotib oladi va qanday yaxshi deb maqtab kiyadi. Aslida u brend o'sha odamniki ham bo'lmaydi, umuman boshqa odamlar qo'l mehnati bilan tikkan yoki bajargan kimnidir g'oyasi bo'ladi. O'rtada shunchaki foydalanuvchilar foyda qilib oladi. Soddagina obunachilar esa ziyonga narsa sotib olgani qoladi xolos. Agar arzonga narsa sotib olish istaganlar bo'lsa, meni konsultatsiyamga yozilinglar, men o'rgataman. Arzon yo'lda qanaqa qaysi saytlardan olsa bo'ladi, hammasini o'rgataman. Konsultatsiyamga boshqa masalalarda ham yozilishingiz mumkin. Oilaviy munosabatlar, o'zimni shaxsiy hayotimda men 17 yildan beri turmush tajribasini ko'rib kelyapman va men o'zimni tajribamda albatta yordam bera olaman va farzand tarbiyasida ham albatta konsultatsiyalar bera olaman. Nafaqat oliy ma'lumotli pedagog mutaxassis sifatida, balki o'zimni farzandlarim muvaffaqiyatlarga erishtira olgan ona sifatida konsultatsiya bera olaman. Yozilinglar konsultatsiyamga kommentariyada qanday yozilishi silkasini qoldiraman. Shunaqa yaxshi ko'raman shu shokoladni. Hozir bitta shu uchun keldim do'konga. Rosa yoqib qoldi menga. Oldin hech qachon yemagan ekan mana shunaqa shokolad va bu Shvetsiya brendi. Menga yoqmasdi bu Shvetsiyani mana bu brend shokoladlari. Faqat shunisi yoqib qoldi endi. Uyga borib yeb ko'ramiz. Bugun Mahinani maktabiga keldik. Assalom, hozir mana bu yerda. Mana men bugun Mahinani maktabiga keldim. Chunki nima qilish uchun? Bugun o'qituvchisi bilan majlisimiz bordi. Shvetsiyada bilasizlar, individual majlis bo'ladi, ya'ni o'quvchini o'zi bilan, alohida ota-onasi bilan ishtirokida bu Mahinani biologiya xonasi. Mahina kim bo'ladi? O'zing ayt bolam, kim bo'lasa? Vrach, xirurg bo'lmoqchi inshaalloh. Miyani operatsiya qiladigan, ko'chirib o'tkazadigan vrach bo'lmoqchi. Va bu mana Mahinani xonasi, ana bu ayol o'qituvchisi. Mana bu yerda nimalar qilasiz bola? Kandovisa. Bu yerda nima qilamiz? Laboratoriya qilasam. Bunaqa hamma sharoitlari bor ekan. Na, deb o'yapti fin. Mana bu kishi ham kelgan mana. Yig'ilishga uzasidir mumkin emas, lekin olib keldik. Individual suhbat bo'ldi o'qituvchisi bilan. Mana bu yerda bolalar kiyinadi, o'quvchilar. Mana qizalog'im. Assalom. Mana bu bola ham kelgan mana. Maryamxonga balerina ko'ylakchi, balerina tuflicha oldik. Yana nima oldingiz Maryamxon, ko'rsating? Yana nima oldingiz, assalom? Mana uzukchalar oldilar.
uzukchalar oldilar, munchoq oldilar. Buni Sabinaga oldik. Issiqini. Mana buni o'zimga oldim. Jemfer, kuk. Buni esa Amir Richga oldik, Richga, Amir Rich. Biznesmen, millionerga. Shortigi bilan bu boylar kiyadigan kiyim ekan. Shuniki arkali. Lekin o'zi ham rosa qimmat ekan. Keyin mana ko'ylarga oldim o'zimga. Bu rosa chiroyli ko'ylak ekan. Qanday chiroyligi uzun. Mana. Ha, yana aytaman, bu kiyimlar nima emas. Haligi boykot bo'lgan magazinlarning kiyimi emas, ya'ni Zara, boshqa emas bu. Bular Lindex o'zimizning Shvetsiyaning do'koni. Shunaqa. Yaxshimi? Sabina? Sabina? Sabina ingliz tilida gapirib, cheesecake tayyorlab videoga olib ko'rsatib berdi o'qituvchisiga. Mana shunday ularda imtihon ekan ingliz tilida. Inshaalloh hali bir inglizcha gaplashishini qo'yib beraman sizlarga. Somsa ham tayyor bo'ldi. Pisir-pisir kelinglar. Xo saat yasabdilar o'zlari. Qaranglar buni ideyasini o'zi o'ylab, o'zi yasabdi shuni. Qoyil qoldik lekin. Qani taqingchi Maryam xo saatingizni taqing. Bu soat ekan, qaranglar buni. O'zi yasab. Taqingchasin. Xayolimga ham kelmagan buni nima qilish, o'ylab topish qarang. Buzmang qizim, buzmasdan taqing qo'lingizga. Klopkani. Taqing yasan. Ah, shunaqa qilib yasabdi-da, shuni ko'rsatib beryapti asal. Cho'ningizda. Aqlligim. Biz Lego ham olmay qo'ydik, bu eski Legolari. Ana, endi taqinchi soatingizni? Yo'q. Ha, endi taqinchi qo'lingizga. Qarab turinglar, hozir taqadi. Nima qilib, o'zi o'ylab topdi. Ana, taqing endi qo'lingizga. Buzib-buzib yasa beryapti-da, hozir jonim meni. Buni qaranglar. Qarab turinglar, hozir. Jonim, jonim meni. Nima bo'lyapti endi? Qani? Oy, hayotim azim. To'xtang, to'xtang. Bisoqmi? Torta ham buga qilasizmi? Qolmaman. Torta buga qilasizmi endi? To'xtang, men klokongizni bitirasin, go'vlar. Jonim. Eske tafat. Oy, jonim. Mama, ya tayyor ha. Bu nima qizim? Yel. O'zbekchasiga nima deymiz buni? Un. Un. Un rangi qanaqa? Bilket faridan. Vit. Oq. Vit. Vit degani oq degani. Oq. Un qanaqa ekan? Ko'ringchi, shunaqa qilingchi. Qanaqa ekan u? Yuk. Yuk. Yumshoq. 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 Uni nima qilar ekanmiz? Isrof qilmaymiz. No, no isrof. No isrof. Qapqog'ini yopamiz. Uni qapqog'i yopib turish kerak, o? Buni tursinmi? Bu kerak bizga. No direktor Maryamxon. Direktor Sherna. Videologa panko kimimay? Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kun. Xush kelibsizlar yangi vlogimga. Amir orqada mana. Maryamxon. Assalomu. Qalam mamma. Biz maktab bog'chiga ketyapmiz. Hozir bularni tashab, keyin o'zimni o'qishimga boraman. Bugun zo'r-zo'r kadrlar bo'ladi. Kuzatib boringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Like bosinglar, deychi. Like.
like follow qilinglar, like bosinglar, follow bizni kuzatishda davom etinglar. Mashina haydashimga havas bilan boqqanlar, like bosganlar, chiroyli kommentariy qoldirganlar, ilohim bundan ham zo'r mashinalar minib yursin. Inshaalloh, amin. Welcome planning to her Maryam in Florida. Ya. Bugungi planlaringiz qanaqa qizim? Xamir, xamir qorar ekanlar, xamir o'ynar ekanlar. Keyin nima qilasiz yana? Kitob o'qir ekanlar. Keyin yana nima qilasiz? Lego ham o'ynaysizmi? Lego ham o'ynaysizmi? Lego? Vi kommit nu redan. Ja! Så gott. Qanaqa sizlar? Mana aziz opa singillarim. Chiroyli izohlar yozadigan. Mani yaxshi ko'rishini, bolalarimni yaxshi ko'rishini, juda ham qattiq hurmat qilishini va meni kuzatganidan beri hayoti juda ham yaxshi tomonga o'zgarganini. Bizni uyg'onganimizdan yangi uyimizda motivatsiyalar olib, uylar olgan, sayohatlarga chiqqan qizlar juda ham ko'p bo'pti, yozyapsizlar, ko'ryapman. Mashalloh. Aytishadi-ku, qozonga yaqin yursang, qorasi yuqadi deydi. Yaxshiga yaqin yursang, xulqi yuqadi deydi. Shunga o'xshagandi. Men bilan yurgan odam hech qachon, ya'ni meni kuzatib yurgan insonlar mana shuncha yillar davomida, hattoki to'r farzandi bilan uylanmagan yigitga turmushga chiqqan kuzatuvchilarim bor. Ya'ni men buni nima demoqchi emasman, albatta bu taqdir, lekin meni shunaqa yaxshi ko'rib kuzatgan, o'zi ajrashgan bo'lgan, qiyin ahvolda bo'lgan, lekin motivatsiya olib, mana bo'larkan-ku, ayol kishi kerak ekan har doim deb o'ziga bo'lgan bahosini oshirgan. Va xullas, juda ko'p duo qilib yozadigan qizlar, men ham sizlarni yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman va nima deydi, xursandman. Alloh guvohki, men nima uchun ko'rsataman, nima uchun gapiraman hayotimni, mendagi yaxshiliklar, mendagi o'zim his qilayotgan mana shu go'zallik, go'zal hayot sizlarda ham bo'lishini xohlayman. Chin ko'nglimdan juda ham xohlayman. Va bundan xursandman. Albatta, men ham qiyinchilikda bo'lganman, men ham o'sha og'ir kunlarni boshimdan o'tkazganman va hali bilmayman kelajakda qanaqa kunlar bor. Lekin inshaalloh, faqat endi bu yog'iga yaxshisi, yaxshilik bo'ladi inshaalloh. Aytmoqchimanki, o'sha qiyin kunlar, men o'tgan o'sha qiyin kunlarda siz ham bugun o'tayotgan bo'lishingiz mumkin. Yengilmang, boy bermang, harakat qiling. O'zingiz oyog'ingizda turing, mustahkam bo'ling. O'zingizga ishonchni kuchaytiring, Allohga har doim tavakkalni kuchaytiring. Inshaalloh hammasi zo'r bo'ladi qizlar. Bitta narsani unutmanglar. Biz dunyoga kelibmizmi? Biz hammamiz baxtlimiz. Bir on o'sha baxt bilan kelganmiz bu dunyoga va bu baxt hech qachon yo'qolmaydi. Faqat bu baxtni biz unutib qo'yamiz. Bizda borligini yo'q deb o'ylaymiz. U bizda har doim bo'ladi. Chunki Alloh bizni yaratgan, bu bizni hattoki kitobimiz bilan bu dunyoga tushirgan ekan, ya'ni hamma narsamiz bor. Faqat buni biz unutib qo'ymasak bo'ldi. Bizni ichimizda bor bu baxt. Mana shuni unutib qo'ymanglar. Biz hammamiz baxtli insonlarmiz.
baxt hech qachon bir narsa bilan yoki bir moddiyat bilan baholab bo'lmaydi baxtni. Baxt bu Alloh aytganidek shukrliklar, sabrliklar va Allohni bir-biriga eslatadiganlar hamda haq yo'lda, haq so'zda gapiradiganlar. Mana shular eng baxtli insonlar. Alloh aytgan buni Qur'onda. Shuning uchun ham inshaalloh men baxtliman. Menda hammasi zo'r deb yursangiz, bu narsa qanaq qilib hayotingizga kirib kelganini bilmay qolasiz. Mashinaga kelib qoldim. Hozir endi mashinamni parkovkasiga qo'lashim kerak. Va o'qishga kirib ketaman. Seni yaxshi ko'raman. O'qishdan chiqib, bolalarni maktabda olaman va menda umuman vaqtim bo'lmaydi. Shundan keyin ana shunaqa. Bunaqa bekorchi emasman. O'y xayolim faqat internetda o'zimni ko'rsatish emas. Boshqa juda ko'p maqsadlar qiladigan ishlar bor, amallar bor. Shuning uchun ham sizlarga tez-tez ko'rinmasam xafa bo'lib qolmanglar. Bu degani sizlarga vaqt ajratmayapti degani emas. Albatta. Har doim ko'rinish xoli emas, sizlar bilan birga bo'lish xoli emas, lekin imkon yo'q, imkon. Boshqa ishlar ham qolib ketmasligi kerak. Hayot faqat ijtimoiy tarmoqdan iborat emas, shunday emasmi? Sog' bo'ling, omon bo'ling. Videoni davomi bo'ladi albatta, kuzatishni davom eting. Like bosing. Aytmoqchi, bugungi kiyimim menga yarashibdimi? Rangichi? Juda ham o'zimga yoqdi, rangi ham. Agar xohlasangiz, mana shunaqa kiyimlardan sizlarga ham jo'natishim mumkin. Zakaz qilsangiz albatta, shaxsiy sahifamni pastda kommentariyada qoldiraman. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Narxini ham o'sha yerda bilib olasizlar. Juda ham sifatli va qulay. Go'zallikni, mashallah. Xuddi shunaqa yoqimli. Go'yo atir sepgandek. Bilmadim nimani hidi, shu gullarni hidi bo'lsa kerak. Shunaqa shirin. Bunaqa joylar Stokgolmda yo'q. Bu yerda bir chiroyli musiqa bo'lsa, sharshara ohangiga mos bo'lardi, lekin sharsharaning haqiqiy ovozini eshitinglar. Mana shu go'zal tabiatni his qilinglar men bilan billa deb tabiiy holatini ko'rsatishga harakat qilyapman. Ko'ryapsizlarmi, mana bu kamalakki, quyosh nurida kamalak tovlanyapti. Mashalloh, biz yashaydigan shahar juda ham go'zal va kichkina bo'lishiga qaramay, juda ko'p turistlar keladi. Qadimiy shahar, ya'ni bu shaharda Shvetsiyaning qirollari yashagan shahar. Qolaversa juda ham tinch, xotirjam. Har yerda mana shunday sakuralarni ko'rishingiz mumkin. Qaranglar, mana bu daraxt yurakka o'xshar ekan. Hozir rasmini qo'yaman, ko'rasizlar. Muncha chiroyli gullar. Dom qori ke mamma papa. Mendo qora. Go ploka mir. Ploka qizim. Kom. Bahorda, aprel oyida mana shunaqa oq gullar ochiladi Shvetsiyada. Juda ham chiroyli, o'rmonning ichida bo'ladi. Bilasiz, Shvetsiyada hamma yerda o'rmon. Chiroyligini. Yesh ne. Mana qara. Tugra bo'lali deb babi.
Jonim, bog'chadan olib kelib. Yo, kashidam sestrardi. Yuring qizim, mana. Plokka bilan mur qilasizmi? Mana yaxshi, frost yaxshi ko'radilar gullarni, shuning uchun olib keldim. Xo'sh, o'rmondan o'tib uyimizga ketamiz. Bizda ham shunaqa pistalar bor. Nasa qilib chaqamiz endi. Mana bizda ham go'zallik. Havo shunaqa chiroyli, bitta zemfirdaman mana. Daraxtlar gullagan. Ba'zilari endi kurtaklayapti shunaqa. Yashalar. Sumkachalari manda. Savatchalari. İyi. Qizaloq. Qizaloq. Ay mamaxon. İyi. Ko'zlari papalarida. Maşallah. Allohumma go'zallar. Chiroylikini. Yetib keldingizmi? Wow. Suv bo'yida maza qilib tushyapti. Yom kechimdan o'zim o'rgilay. Zo'r qilib optilar, janobim. Maryam xon. Yiqilib ketmang yana sal. Sova. Klokka piber. Mana gilamlarni yuvib keldik. Dadasi. Dadasi yuvib keldilar. Chiroyli bo'lib qoldi. Mana biz Yevropada yashasak-da, halol go'shtlar, halol tovuq, bu ham, mana bu ham halol. Farsh, hammasi halol. Sosiskalar halol. Mana bunday kotletlarni yaxshi ko'radi bolalarim. Bu ham halol, bu ham halol. Bu tovuqli nuggetslar. Xolas erkak kishini ro'zg'orligidan mora sizga motivatsiya olaman. Bilasizlar, buni ko'p aytganmasligi. Mana jizzalar. Sizda ham Shvetsiya. Qomlar. Ajab bizda qonimiz bor. Ana, siqqina osh. Janobim qo'y go'shtiga qilgan oshlar. Salat desa men qildim. Kelinglar. Mazza. Sabinani cheesecake-lari tayyor bo'ldi. Xolajonlar, baho beringlar. Birinchi marta 14 yoshli Sabina o'zi mustaqil cheesecake tayyorladi. Bitta ham mendan so'ragani yo'q. Xolajonim. Yaxshi boring, yaxshi o'qing, asalim. Yaxshi. Choningizda sizga aytish shart emas-ku, to'g'rimi? Shuncha yukingiz bilan ketasizmi endi? Qizil o'g'im davoz. Edo. Edo Maria. Pus.
Bugun havo shunaqa chiroyli bizda. Maryam xon o'ynayaptilar mana. Kelasini uyg'oqqa olib chiqqanman. Hamma shvetlar chiqqan mana ota-onalar. Bolasini o'ynatishga. Ehtiyot bo'ling Maryamxon. Shunaqa chiroyli havo. Mashallah, rossa ham zo'r havo bo'ldi deb gumonga rossa yoqyapti. Mazza qilib yotish mana yotib ham olishaveradi ular. Ularga farqi yo'q. Maryamxon, nay inta komunara. Maryamxon, kom ti mi? Pošekti te mi, kom. Go daddy from. Mana biz bozorlikka yana keldik. Bulichkachilar. Mana Amirga yana katta nima keldi? Pochta keldi. Jonim. Xolas Prime brendi. Bu juda ham katta, juda bir mashhur brend Amerikalik bir bolanim. Amir o'rtog'i bu bola. Unga yozib turadi. Unga yozgan ekanman, juda ham yaxshi ko'raman Prime brendini va ichimliklarini doim ichib yuraman deb yozibdi. Doim ichmaydi. Bir dadasi olib beradilar. Bu mana bu pushtisini bolalar ichsa bo'ladi. Lekin juda ko'p asosan bular energetik ichimliklar ishlab chiqaradi bu bola. Va Amirni xatini o'qib, Amirga 4 ta korobkada ketma-ket sovg'a jo'natdi. Ichimliklarni ichdik, lekin energetiklarni Amir masjidga olib borib, hammaga tarqatdi.
Xullas bizda dars time. Sabina yahudiylar tarixini o'rganyapti, chunki Shvetsiya maktablarida diniy tarix darslari bor. Bundan keyin islom tarixini o'rganishadi. Amir esa payg'ambarlar hayotini o'rganyapti dadasidan. Mana shunaqa hayot bizda. Xayrli tun barchaga. Rahmat, bizni tomosha qilganingizdan minnatdormiz. Like va izohlar uchun Alloh rozi bo'lsin. Yangi vloglar uchun ko'p-ko'p like bosing, tezroq chiqishga harakat qilaman.